Maktab bog'chalar uchun ko'pchilik kutayotgan aksiyani yana boshlab yubordik. Tech1 brendiga tegishli bo'lgan kunlarimizda juda zo'r скидка qo'yib qo'yganmiz. Videoni oxirigacha ko'rib tursanglar, narxlar bilan, xarakteristikalar bilan tanishtirib chiqaman. Shunaqa sovuq kunlarda bu kunlarimiz 95 gradusgacha bo'lgan issiq suvlarni chiqarib bera oladi. Maktab bog'chada bemalol bolalar shunaqa choylarni, kofelarni damlab ichaveradi. Muzdek suv ichib qo'ymaydi, gilarningiz tomog'i og'rib qolmaydi. O'zidan issiq suv chiqarib beradi. 95 gradusgacha bolalardan защита si bo'ladi. Qo'lini kuydirib olmaslik uchun xona haroratidagi suvlarni chiqarib beradi. Undan tashqari o'zidan muzdek suv ham chiqarib beradi. Yoz paytlarida bemalol maza qilib ichaveradi. Qishda orqasidan muzdek suvlarni bemalol o'chirib qo'ysanglar bo'ladi. O'shanda bundan ham iliq suv tushadi. Bundan 95 gradusgacha bo'lgan issiq suv tushirib beradi. Yosh bolalar qo'lini o'ynab kuydirib olmaslik uchun anaqa защита lari ham bo'ladi o'zida. Bu kunlarimizda mana shu ichki suv turadigan qismi to'liq нержавейка dan ishlangan bo'ladi. Suvlarda hech qanaqa hid, maza, bolalarga zarar beradigan bakteriya, shunga o'xshagan narsalar umuman bo'lmaydi. Bu kunlarimizda pastki qismlarida o'zini shkaflari bo'ladi. Stakan, shunga o'xshagan narsalarni bemalol qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Yana mana bunaqa отход suv yig'iladigan бачок lari bo'ladi. Tozalashga juda qulay, oson bo'ladi. И bu kunlarimizga to'liq 15 oy kafolat beriladi servis tomonidan. И har bitta sotib olingan kunlarga Alyaskadan bunaqa 3.9 litrli suvga vaucher beramiz. O'sha bog'chaga bo'ladi, maktabga bo'ladi, qayerga bo'lsa ham mana bunaqa 3.9 litrli suvdan 3 tasini tekinga olib borib berishadi. И bu kunlarimiz narxi keladigan bo'lsak, faqat maktab bog'chalar uchun atigi 73 dollar narx qo'yganmiz. Son cheklangan, tez-tez ulgurib qoladi. Заказ berish uchun pastdagi nomerlarga aloqaga chiqinglar, bemalol direktdan ham yozsanglar bo'ladi.